Assalomu alaykum, o'g'loy. Yaxshimisiz, o'tiribsizlarmi? Telefon olmayapsiz-ku. 122 marta telefon qilib yubordim sizga. Yo, men sizni bir umr kutishga ham tayyorman, o'g'loy. Qalbim sizniki, o'g'loy, yuragim tub-tubi sizniki. Egallab oldingiz tubini. Yo'q, men qo'l ko'tarmayapman. Mana meni qo'lim, o'g'loy. Yuragim sizniki, o'g'loy, sizni sevaman. Ha, haromi. Sen nima Qayerdan qo'yapsan? topdingiz? Hali обед ham yo'q edi, aka, bu. Sen nima aytib qo'yapsan? To'xtalayri. Siz men bilan to'xtaman, har kuni to'xtataman deb nimalar qildingiz? Senlarni hali ham to'xtataman, baribir to'xtataman senlarni. Shu qilganingizga hozir ham telefon qilaman, ha. O'g'loy, men siz uchun hammasidan kechaman, o'g'loy. Bulardan hammasidan kechaman. 12 kvartirada 38 ta odamdan kechaman siz uchun. Kecha bergan Roltonimni joyiga qo'yib qo'ying, xo'p? Ertalab joyini turgan bo'lsin. Uka, Rolton zavod qurdirib beraman, xolos, karavatiga Alo, tepasiga. To'xtaxon. Mana To'xtaxon bilan gaplashadi, to'xtamasdan gaplashadi, o'g'loy. To'xtab turing-da. Kelajakda o'g'il ko'rsak, nima qo'yamiz ismini, o'g'loy? Hozirgi Qarang, причёска m qalay chiqibdi? Siz uchun qildirib keldim причёска mni. Chiroyli chiqibdimi? Urushaman deydi. Yo, men o'g'loyga zarar etishni xohlamayman, bor, uka. Ha. To'xtang, yo'q, to'xtat, uka. Bekardan to'xtat, yo'lda kelar ekan bo'lsa bekardan yo'qot. To'xtadi o'zi. O'g'loy,